Siz kim bilandir o'pishdingiz, o'sha odamda 3 kundan keyin meningit bo'lib qoldi. Bu sizga ham yuqqan bo'lishi mumkin. Bunga asosiy sabab esa meningitni qo'zg'atuvchisi bo'lmish Neisseria meningitis ko'pincha so'laklar orqali, to'g'ridan to'g'ri kontakt orqali yoki havo orqali yuqishi mumkin. Shu sababdan ham sizga yuqqan bo'lishi mumkin. Agarda siz meningit bo'lgan bemor bilan yaqin kontaktda bo'lgan bo'lsangiz, kutib o'tirmasdan birdan profilaktikani boshlash kerak. Meningitni qanday oldini olishimiz mumkin? Kontaktda bo'lgan bemorlarga rifampitsin degan dorilarni beramiz. Bu meningit yuqish xavfini ancha kamaytiradi. Agarda sizda bosh og'rig'i, yuqori tana harorati, ko'ngil aynishi, bo'yinlarda qotishish kuzatilayotgan bo'lsa, demak endi kech. Kutib o'tirmasdan darhol shifokorga murojaat qiling. Bir narsani unutmang. Meningitni qo'zg'atuvchisi juda ko'p. U meningokok, pnevmokok yoki hemophilus influenza yoki viruslar tomonidan qo'zg'atilishi mumkin. Biz aytgan dorilar faqatgina meningokok bo'lgan taqdirda kasallikni oldini olishi mumkin. Agar bu ma'lumotlarni bilmagan bo'lsangiz, o'z yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.